To'y bu inson hayotidagi eng quvonchli kunlardan biri. Ammo ushbu unutilmas daqiqalarni nishonlashda me'yor va madaniyat e'tiborga olinmasa, bayram ruhi o'rniga tartibsizlik, hatto ayanchli oqibatlar ham yuzaga kelishi mumkin. Surxondaryo viloyatida to'yda guruh bo'lib harakatlangan avtomashina haydovchilariga nisbatan qonuniy choralar ko'rildi. Muxbirimiz Behzod Qodirov voqea tafsilotlari haqida hikoya qiladi. Boysun tumanida avtomashinalarni guruh-guruh bo'lib boshqargan haydovchilar yo'l harakati qoidalarini mensimasdan tartib intizomni buzishgan. Ulardan ba'zilari bu holatlarni ijtimoiy tarmoqlarda namoyish etgan, mas'uliyatsiz va xavfli harakatlarni ko'z-ko'z qilgan. Holat yuzasidan Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlar tomonidan tezkor choralar ko'rildi. Ushbu holat bo'yicha viloyat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan barcha haydovchilar aniqlanib, topilib, ular bilan profilaktik ishlar olib borilib, bu harakatlarini nafaqat o'sha tartib, tarbiyamizga, madaniyatimizga to'g'ri kelmasligi, balki yo'l harakati qoidalari buzilayotganligi, bu harakatlarning ortida salbiy yo'l transport hodisalari, ayanchli hodisalar yuz berishi mumkinligi tushuntirilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, huquqbuzarlarga nisbatan profilaktik ishlar amalga oshirildi. Hodisa bo'yicha haydovchilar izoh berar ekan, bunday xatti-harakatlari uchun afsusda ekanliklarini bildirib, endi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini ta'kidlashdi. Internetga chiqqan videolarni ko'rib, o'zim to'g'risini aytsam, rostdan uyaldik. Boshqa bu ish takrorlanmaydi. Haydovchilarga ham bunaqa qarama-qarshi yo'nalishlarda yurmasligini, hayotini xavfga qo'ymasligini tavsiya etamiz. Mana harakatlanganimiz oqibatida 10 kundan beri shtraf o'tayapmiz. Bizga shu harakatlanganimiz o'zimizga jabr bo'ldi. Barcha mashina haydovchilardan iltimos qilamiz, guruh-guruh bo'lib harakatlanmanglar. Bizga mana tushuntirish ishlari olib borildi. Qilgan ishimizdan juda qattiq pushaymonmiz. Shuni unutmaslik lozimki, har bir haydovchining yo'l harakati qoidalariga rioya etishi bu avvalo o'z hayoti, qolaversa, harakat ishtirokchilarining xavfsizligi uchun ham muhimdir. Bekzod Qodirov, Xolmat Ne'matullayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.